Qizlar, bugun to'g'ri 00 tish doktoriga borishim kerak, lekin oldingi safar ham borganimda ko'pchilik so'ragan, kimga boryapsiz, profilaktika qiling deb. Qaranglar, men borayotgan tish doktori profili yo'q, Instagramga umuman kirmaydilar. Xo'p. Nima desam bo'ladi? Tishimni davolashni boshlashimdan oldin ko'p tish doktoridan menga taklif tushgan. Keling, tishingizni tekinga qilib beraman. Polностью evaziga mani reklama qilib berasiz deb. Lekin bu mani tishim, bu mani sog'lig'im. Men tanimagan, bilmagan, ishini ko'rmagan doktorimga, misol uchun tishimni ishonib bora olmayman. Odam har doim mana bunday qilish kerak emas. O'zi uchun qaysidir joyda pul ishlatishi, to'g'ri ishlatishi bilish kerak. Deylik, men bu tish doktoriga pulga boraman. Reklamaga emas, no boshqa joydan reklamam pulini olib turib, bu tish doktoriga bera olaman. Ham bunikini tekinga, ham reklamani puli qil. Hanna de bu tish doktori beradigan pulim ham yonimga qoladi demadim. Sababi bu yerda mani tishim, bu yerda mani sog'lig'im ketyapti. Men ishoninglar, Xadichani tug'ishimdan oldin boshlaganman tish doktori qidirishi. Qatta yaxshi tish doktor bor. Kimi ishi yaxshi? Texnik o'zimni tanishim. Necha yillik? 2012-yildan beri taniyman. U bolani aytdim-da. Tishlarimni yasab berasizmi desam, da dedi. Faqat men senga o'zim tish doktori topib beraman. Qaysi tish doktori yaxshi lechenie qilib, men taqqan tishni cho'tki qilib qo'yib berishini men, короче, solishtirib senga aytaman, borasan deb shunaqa dedilar. Bu tish doktori realni bo'yotganda Instagram profillari yo'q. Atmetka qilishim uchun Vaulaga reklama ham shart emas. Men aytmadim, reklama qilib beray, davay sizni deganim yo'q. Ertaga nimaga tishimni qatidir nito bo'lsa, nimadir menga yoqmasa, men bemalol so'rab ola olaman. Chunki men pulimga qildiryapman, mana nima deb men so'rab ola olaman anaqadan. U ya'ni lekin ammo biroq bu tish doktori aslini olganda so'ratib oladigan tish doktor emas. Ya'ni aytmoqchimanki, уже bitta ishlarini ko'rdim, professional darajada, ha, adashmanman deyapman. Lekin surishtirdim, boshqa qildim. O'zimni o'sha top bergan tanishimga qildim. Okay dedim. O'zi necha pul bo'ladi tishlari dedim. Oxirida gaplashamiz dedim-da. Necha pul ishlari so'rayapti tanish bilishlarim, odamlarni oyimlarni borishim kerak desam, adashmasam bitta tishli cheni qilish, davolash, o'sha plomba qilish 150-200 dollar atrofida dedilar. Ну, mahallamda 100 ming so'mdan plomba qo'yardi-da. Keyin bitta qiz yozdi, podpischiklarimdan so'rasam, yaqinda tishimga plomba qo'ydirdim, 1 million 200 ming so'mga dedi. A, demak, bu norm narx ekan, normalniy narx ekan deb o'zimga o'zim aytdim. Sababi bularning plombalari 20-25 yillarni tushib qoladigan, rangini o'zgartiradigan plomba emas ekan. Tim bo'lib oldilarimga kares bo'lgan, oldilarimga plomba qildirib olma.